Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Kompyuterni tez va oson o'rganishni xohlovchilar. Kanalimizga kirib, juda yaxshi qilibsizlar. Albatta siz adashmadingiz. Bilimingiz yuksak darajada samarali oshadi degan umiddaman. Bugungi darsimiz Excel dasturida oylik vedomosini yaratish. Demak, darsni boshladik. Mana ko'rib turibsiz tayyor bo'lgan holati. Mana xodimlarning ism familiyalari, mana bu yerda oylik ish kuni, misol uchun 26 kun, 18 kun yoziladi. Mana bir kunlik tarif, mana bir kunda qancha oylik oladi. Ana shundan kelib chiqib bir oylik maosh hisoblanadi. Keyin daromad solig'iga 15% avans 40% olgan bo'lsa, kasaba uyushmasiga 2% va qo'lga tegishini qanchaligini hisoblab beradigan joyi. Shuni sizlarga hozir o'rgatib o'taman. Avvalambor mana bunday ko'rinishda bo'ladi, ya'ni bir oylik ish kuni hisoblab yozilib chiqadi. Necha kun ishlagan bo'lsa, mana bu xodimimiz 26 kun ishlagan. Bu xodimimiz mana 12 kun ishlagan. Bir kunlik tarifi mana hammaniki teng yozilgan bu yerda 15 ming so'm bir kunda. Misol uchun bu. Mana endi biz hisoblaymiz. Avvalambor birinchi bo'lib bir oylik maoshni qanchaligini hisoblaymiz. Uning uchun biz mana bu bir oylik maosh degan joyiga sichqonchani bosib, kompyuterda klavye turada barobar belgisini yozamiz. Rus tilida turgan bo'lish kerak. Mana barobar belgisini yozdik. Barobar belgisini yozgandan keyin 26 mana bir oylik ish kuni degan yacheykani ustiga bosib ko'paytirish belgisini bosamiz klaviaturadan. Endi bir kunlik tarif yacheykasini ustiga bosamiz. Keyin enter tugmasini bosamiz. Mana 26 kun ishlagan odam 15 mingdan 390 ming bir oylik maoshi bo'lar ekan. Ana endi uni daromad solig'i 15%ini bilish uchun mana shu yacheykaga bosib, barobarni bosamiz. Barobarni bosgandan keyin bir oylik maoshni ustiga bosib ko'paytiramiz. 15% mana 15%ni bosamiz. Enter tugmasini bosamiz. Mana 15%i shuncha chiqadi. Endi 40% avansni olib tashlash uchun bu yerga barobar tugmasini bosib bir oylik maoshni ustiga bosib undan 40% olish uchun ko'paytirish orqasiga foiz yozamiz va enter tugmasini bosamiz. Mana 40% kasaba uyushmasi 2%ni olib tashlash uchun barobarni bosib bir oylik maosh ko'paytiramiz. 2 enter tugmasi va qo'lga tegish. Demak, qo'lga tegish maoshini sizlar ko'rsatib o'taman. Bu yerga barobar yoziladi. Buning uchun bir oylik maoshdan ayiramiz daromad solig'ini 15%, avans 40%, kasaba uyushmasi 2%. Enter tugmasini bosamiz. Mana shunda qo'lga teguvchi maosh kelib chiqadi. Bularni qolganlariga ham xuddi shunday formula qilish uchun mana shundoq qilamiz. Mana pastga ko'chirib chiqsak, qolgan jadvallar ham to'ladi. Shuning bilan mana vedimiz ham tayyor. Oylik oladiganlar bo'lsa, mana vedimiz chiqarib berdim. E'tiboringiz uchun rahmat. Fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Obuna bo'lmaganlar albatta obuna bo'lib like tugmasini bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun rahmat.